Kaliforniya shtati tarixidagi eng yirik yong'in Los-Anjeles maydoniga teng hududga tarqaldi. Mavzu tafsilotlari bilan Ahmad Umar. Dushanba kuni AQShning Kaliforniya shtatida bir necha alanga birlashib ulkan bir yong'inga aylandi. Rasmiylar Los-Anjeles shahri maydoniga teng keladigan hududni qurshab olgan yong'in shtat tarixidagi eng mudhish yong'in ekanligini aytishmoqda. Mendocino kompleksi nomi berilgan yong'inlar 110,750 gektar hudud kulini ko'kka sovurdi. Call Fire o't o'chirish agentligi rasmiylari dushanba kuni tushlikka yaqin Mendocino kompleksi shtat tarixidagi eng katta yong'inga aylanganini bildirishdi. Mendocino kompleksidan oldin shtat tarixidagi eng yirik yong'in bo'lmuş Thomas yong'ini 2017-yilning dekabrida sodir bo'lgan edi. Thomas yong'ini 1140 kvadrat kilometr hududga tarqalgan edi. Kaliforniya shimolida esa Car yong'ini 625 kvadrat kilometr hudud ko'lini ko'kka sovurdi. Rasmiylarning bildirishicha, bu yong'inga ishdan chiqqan avtomobil sabab bo'lgan. Ushbu yong'in 2000 imorat, jumladan 1600 uyga zarar keltirdi. Rasmiy ma'lumotlarga ko'ra, shtat bo'ylab 14 mingdan oshiq o't o'chiruvchi yong'inlarga qarshi kurashmoqda. Kaliforniya o'rmonchilik va yong'indan himoya qilish boshqarmasi yetakchisi o'rinbosari Scott Maklin yong'inlar juda shiddatli, o'ta agressiv va o'ta xavfli ekanligini aytdi. Bir necha kun ichida naqadar kattalashganini ko'rmaysizmi? Mana bu Mendocino kompleksi reytingi qanchalik tez suratda ko'tarilganiga qarang. Bu misli ko'rilmagan holat, dedi Maklin. Prezident Donald Trump yong'inlar haqida noto'g'ri tweet yozib tanqidga uchradi. Prezident ularni o'chirish uchun suv yetarli emasligini iddao qildi. Mo'l ko'l suvdan to'laqonli foydalanishga to'sqinlik qilayotgan atrof muhitni saqlash bo'yicha qonunlar tufayli Kaliforniyadagi yong'inlar kuchayib yomonlashmoqda, deb yozdi prezident. Call Fire direktori o'rinbosari Daniel Berland esa New York Times gazetasiga bergan intervyusida aslida yong'inlarga qarshi kurashish uchun suv ko'pligini, aslida iqlim o'zgarishi kuchliroq yong'inlarga turtki bo'layotganini ta'kidladi.